Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Farg'ona shahridagi avvalgi Lager Service do'konimizda ko'rib turganingizlarda 7-6 kishilik katalogimizdan sotildi optim narxlarda. Texa firmaning originali bo'ladi akalar. Narxi 4 million so'mga sotildi. Prostoyi 3 million 800 ming so'm. Originalini olaman deganlar bemalol kira olasizlar. Mana akalar usta akamiz yurg'izib ishlatdi. Mana hozir yog'larini qo'ydik. Hamma yog'larini tekshirib, meni klientimizni qo'liga topshiramiz. Sizlar ham kelib shunaqa matbuot xarid qiladigan bo'lsalar, xuddi shunaqa ishlatib, tekshirib, yurg'izib ko'rsatib beramiz. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i Agroseries do'koni bo'ladi akalar. Aka bitta o'zingiz minib ko'ring. Bo'ldi. Bo'ldi. Mana klientimiz bo'ldi, ukam sen gapingga ishonmadim. Bo'ldi, zo'r hamma yo'g'i, menga yoqdi dedi. Narxini aytdim 4 million so'mga akalar originalini qilib berdi. Hamma yo'qlarni mana usta akamiz ko'rsatyapti, qilib beryapti. Yo'q, qancha yo'q qo'yish kerak, kalibga qancha yo'q ketadi va rasmiy hamma yo'qlarni shu yerda o'zida tushuntirib, ma'lumotlarni beradi va undan tashqari boshqa turdagi matbuotlar uchun 15-6 kishilik, 7-6 kishilik hammasidan bor. Mana ko'rishinglar mumkin akalar. Kimga nechta kerak bo'lsa bor. Matbuotlarni optim joy shu yerda bo'ladi akalar. Hozir 17-6 kishiligimiz ham sotganmiz. Buni ham yurg'izib, zavod qilib, hamma yo'qlarni chotki qilib, klientimizni qo'liga topshiryapti. Matbuotlar arzonroq xarid qilsanglar, pastda obuna tugmasi, obuna tugmasi bitta bo'lsin. Bittadan like turib kelinglar. Kelganlaringizda qo'ldan kelgancha narxini maksimal darajada tushirib, arzonroq qilib beramiz. Faqat sharti obuna tugmasini bosyapsizlar, bittadan like turyapsizlar. Bo'ldi, kelasizlar. Narxini maksimal darajada tushirib, arzon qilib beramiz. Hamma ma'lumotlarni akalar shu yerda beramiz. Va like bilan obuna tugmasini bosishlaringiz sabab sizlarga o'xshab matbuotlar yurgan akalarimiz shu videoni tezroq topishiga o'z hissalarini qo'shgan bo'lasiz. Rahmat, sog' bo'lasiz.